O'zbeklarimizga ko'z tegmasin, hech ham Yevropadan qolishmayapti. Mana, haqiqiy yevropacha stildagi uyimiz tayyor bo'ldi, o'rtoqlar. Новостройка da joylashgan, bizani o'zbeklar yaxshi ko'radigan birinchi qavatda, o'rtoqlar, to'qqiz qavatli g'ishtli дом imizni studiya formatida. Mana, ko'ringlar oshxonani, juda chiroyli, sifat bilan, har bitta rangli zo'r tanlangan, o'rtoqlar, bitta ahamiyat berasizlar. Bu yoqda bo'lsa yotoqxonamizni, mana, bitta ko'ringlar, hamma sharoiti bor. Shundoq kiyim kechaklar bilan kelinadi, yashaladi. Endi bu yoqda podyezddan kirish eshigimizga, kirishimizga mana bunaqa chiroyli санузел lar qilingan, o'rtoqlar. Uyimizni dupleks holatda, o'rtoqlar, 45 kvadrat umumiy maydoni, ikkita xonadan iborat. Buni tagida коробка holatdagi yana 45 kvadratli joyimiz bor. Ikkalovi qo'shib sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 90 ming so'rog'imiz, o'rtoqlar. Uchtepa tumani, Uchtepa avenyuda joylashgan новостройка дом imizni. Yoqsa, bitta layk bosasizlar, uy qidirib yurgan tanishinglarga shu videoni tashlab qo'yasizlar.